Assalomu alaykum barchaga. Mana ko'rishingiz mumkin, navbatdagi ishlarimizni chiqarib bormoqdamiz. Klientimiz sotuvchi akalarimizga tayyorlab berdik. 2 kishilik kachela, 6 kishilik dumaloq stulimizdan, 6 kishilik to'rtburchak va 4 kishiligimizdan tayyorlab berdik. Hozir mashinamiz kelgan, mana bu yoqda ham stullarimiz turibdi. Hozir yuklashni boshlaymiz, xudo xolasa. Oltaylarimiz sizlarga narxlarini tanishtirib o'tadigan bo'lsak, oltaylarimiz narxi mana bu motoylarimiz 2.500.000 so'mdan vodiy bo'ylab dastavkachida Toshkent boshqa yoqlarga kelishilgan holatda. Bu to'rttaylarimiz 1.800.000 so'mdan 80 ga 80 xon taxta kalyonni sinmaydigan oyna edi mana. Xohlasa sinmaydi. Bu oltaylarimiz ham oynalari sinmaydigan kalyonni oyna mana ko'rishingiz mumkin. Bitta mana dumalog'imiz bor. Dumaloqdagi ham kalyonni oynaga sinmaydigan o'ziga prisoskalargacha bor. Mana prisoskalar ushlab turadi. Bu dumalog'imiz narxi 3 million so'm chiqadi. Oynaning hisobiga qimmatroq chiqadi. Mana bu yerda kachelamiz ham bor. 2 kishilik kachelamiz 2.100.000 so'mdan dastavkachida bo'ladi. Hammasi shu narxlarda vodiy bo'ylab. Optim olganlarga Toshkent yoki Qashqadaryogacha dastavka qilib beramiz, xudo xolasa. Mana ko'rishingiz mumkin. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqib olsa, cheklanmagan miqdorda yetkazib tayyorlab beramiz.